Normal vaqtlarda Blackburn'dagi Gosia masjidi namozxonlarga to'la bo'lardi, ammo bu davrlarni normal deb tasvirlab bo'lmaydi. Masjid ichining har bir qismi obdon tozalanmoqda. Ko'ngilli ishchilar namozxonlarga eshiklar yana ochilganda masjid virusdan xoli bo'lishini istaydilar. U 2.5 oy, hatto Ramazon oyida ham yopiq turdi. Bu nafaqat biz uchun, mahalliy aholi uchun ham og'ir bo'ldi. Odamlarni masjidga ruhiy yaqin tutadigan boshqa yo'llarni izladik. Onlayn va'zlar, jonli efirlar qildik, deydi imom. Live streaming. Mahalliy hokimlik musulmonlar karantin davridagi hayit bayramida ham o'zlarini yolg'iz his qilmasligi uchun choralar ko'rdi. Hokimlik zuhur namozini ovoz kuchaytirgichlar orqali eshittirish tashabbusi bilan chiqdi. Maqsad, muborak hayit kunida barchaga mehr-oqibat, tinchlik va hamnafaslik tuyg'usini ulashish edi. Ko'ngillilar uchun masjidni tozalash yagona qiyinchilik tug'dirmadi. Pandemiya davrida dafn marosimlariga cheklovlar kiritilar ekan, 3 masjid, xususan G'osiyadagi ko'ngillilarga janoza o'qishga ruxsat berildi. It's been hard to explain to the family. Oilalarga buni aytish qiyin bo'ldi, lekin ular to'g'ri tushunishdi. Ular COVID-19 hazil emasligi va ko'plar jon berganini bilishadi. Bizga qiyin bo'ldi, lekin bir amalladik, deydi bu ko'ngilli. Britaniya hukumati ibodatxonalarni qayta ochish dasturini ishlab chiqmoqda. Bu masjidda namoz vaqtlarini ketma-ket cho'zish va namozxonlar sonini kamaytirish orqali masofa saqlashni rejalashmoqda. Masjid ochilishi bilan barcha namozxonlar kelishni istashsa kerak. 100% I think the mosque has been closed for Ha, mutlaqo. 2.5 oy o'tib, odamlar masjidga qaytishni intizorlik bilan kutishyapti. Lekin aminmanki, namozxonlarimiz xavfni anglab, biz tatbiq qilayotgan yangi qat'iy cheklovlarni hurmat qiladilar. Imomning aytishicha, davlat dasturi amali ishlab chiqilishi bilanoq barcha namozxonlarga masjid hayotining yangi qoidalari tushuntiriladi. Peter Marshall, BBC Northwest Tonight, Blackburn.